Yalan ikinci kısmı. Aka sotildi mi kaçtı mı? 10 milyon. Neçi gavulizler? 1400 yıl neçi? 1974 milyon de yürüyen. Bana 1400 gavulizler. Sotilgan va qaytgan avtomashinalarning ikkinchi qismi 7 may 2023 yil. Aka sotildimi, qaytdimi Cobalt? Aka sotildi, o'pdi endi. Nechiga pishibdi endi? 9 ga. Yili nechi? 14-chi yil 9 ga savdosi pishibdi, qarab. Barchangiz yalangalar, assalomu alaykum. Sizlar bilan Bek Buxoro kanalining admini men O'tkirbek. Aziz obunachilar, bugungi videorolimiz Buxoro avtomobil bozoridan sotilgan va qaytgan avtomashinalarning ikkinchi qismi bo'ladi. Hafta kuniga yakshanba kun sanasi 7 may 2023 yil. Bizni musofir yurtdan yurib ko'rayotgan aka-ukalarimiz, oltin boshlarimiz omon bo'lsin. Oila va yaqinlar bag'riga sog'-salomat kelsin. Hammalaringizga nasib bo'lsa Alloh deb qolamiz. Videolarimizni o'tkarmasdan ko'rasiz degan umiddaman. Yoqsa har doimgidek like tugmasi hamda podpisatsiya bilan qo'llab-quvvatlaysizlar. Aytmoqchiman, kanalimizni kuzatuvchi yurtdoshlarimiz 70-72-73% daje biz obuna kuzatishyapti. Ekraningiz mana shu yerda chiqib turadigan podpisatsiya yoki obuna tugmasini bittagina ezib qo'ysangiz, biz chiqarib borayotgan video roliklardan xabardor bo'lib qolasizlar. Qani, videomizga marhamat. Bek Buxoro kanalining aziz obunachilari, sizlarga kerakli bo'ladigan reklamalarni ko'rsatishga davom etamiz. Endilikda Tashkent Motors kompaniyasi sizlarga o'z takliflarini beradi. Mana bunaqangi elektromobillar, yuk avtomashinalari, mikroavtobuslarni bemalol siz xarid qilishingiz mumkin. Sizga Xitoydan to'g'ridan-to'g'ri yetkazib beriladi. Ekrandagi telefon nomerlarga aloqa qilsangizlar, barcha savollaringizga javob olishingiz mumkin. Bek Buxoro kanalidan ko'rib xarid qilmoqchiman deganlarga chiroyli qilib skidkalari bor. Aziz obunachilar, sizlarga Bek Buxoro kanali kerakli bo'ladigan reklamani ko'rsatishga davom etadi. Ota-onangizga, yaqinlaringizga sovg'a qilmoqchi bo'lsangiz, Qur'on kitoblarini, barcha turdagi Qur'on kitoblari bor. Dastavkasi O'zbekiston bo'ylab yetkazib beriladi. Undan tashqari joynamozlar, dinimizga oid bo'lgan barcha turdagi narsalar bor. Musofirga yurgan aka-ukalarimiz ham bemalol zakaz qilishlaringiz mumkin onlayn. Ekranda telefon nomerlar bor. Dastavka qilib sizning nomingizdan yetkazib beriladi. Kanal nomidan telefon qilgan mijozga chiroyli qilib skidkalar bor. Esdan chiqmasin, Bek Buxoro kanali promokod. Aka sotildimi, qaytdimi? Qaytdi. Nechidan qaytdi? 9300dan. 9300 yil nechi? Yil 15. Telefon nomeringiz? 92-92-69-02. Aha. Kodi nechilik? 97-lik. 97-lik kod. Kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa. Aka sotildimi, qaytdimi, yaxshimiz? Nechidan qaytdi? 9ga bermadim. Yili nechi? 11. Telefon nomeringiz? 93-lik. Ayting. 625-55-44. Mana shu telefon nomerlarga aloqa chiqasizlar. Yili 11. Nexia'dan so'raymiz. Aka sotildimi, qaytdimi? Nechidan qaytdi, tog'o? 5200. Yili nechi? 2009. Telefon nomeringiz? 920. Aha. 403-78. Mana shu telefon nomerlarga aloqa chiqasizlar. Nexia 2. Bundan so'raymiz. Aka sotildimi, qaytdimi? Yuravering. Qaytdi. Nechidan qaytdi? 2012-6dan qaytdi. Telefon nomeringiz? 93-lik. 454-56-55. Mana shu telefon nomerlarga aloqa chiqasizlar, kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa agar. Mana qanchadan qaytdi? Mana esimdan chiqib so'ra. Aka nechidan qaytdi savolim? 8. Yili nechi? 13-chi yil. 8000dan qaytdi. Qabul. Captiva nechi puldan qaytdi, yaxshimisizlar? 25'ten. 25'ten. Ha, yıl ne için? 17. 17'den. Captiva 4. Aynen. Evet. Çok kısa süredeki Captiva 4. 17'den kaydettim. Aka sotildim, kaydettim mi? Bak. Ne için kaydettim? 7 dedim, 10 7 bin aydınız, 6 bin harf böyle bir olmaz. Yıl ne için? 12. Telefon numara açsanız da edin. 99. Aha. 82. 92. Bana şu telefon numara kalıp açıkçası. Hafta maçını ilgilerden. Bana. Hop, hadi endi. Matizdan so'raymiz. Matiz sotildimi, qaytdimi, shoshmang. Qaytdi. Nechidan qaytdi? 3dan. Yil nechi? 2006-yil 3000dan. Telefon nomeringizni ayting. 88-lik 300 300 06 78. 78. Kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa agar. Mana. Sotildimi, qaytdimi, aka? Qaytdi. Nechidan qaytdi bu Toyota'ning gruzovoyi? 4.5dan. Ha, yo'qolib qanaqa buni? Metan. Metan. Yili nechi buni, aka? 88. Telefon nomeringizni aytsangiz ayting. 97-lik 301 88 89. Toyota'ni kesib bartoy qilingan varianti. Bortin uzunligi nechi, aka? Bort uzunligi nechi? 3 metr. 3 metr, ha? Mana bort uzunligi 3 metr.
Kurban endi mol şuna kutamız. Xo'p, Nexia 3 kelmoqda, Nexia 3 dan so'raymiz, aka. Aka sotildim, qaytdim, yaxshimiz. Qaytdi. Nechidan qaytdi aka? 10 yil. 10 yarim? Yil necha? 9 yarim dan qaytdi avtomat. Yil necha? 7. Telefon nomeringiz ayting. 93lik. Aha. 681. Aha. 4495. Mana shu telefon nomeringizga aloqa chiqasiz, avtomat korobka 2017. 9 yarim dan qaytgan. Mana. Matiz sotilim qaytdim aka? Yo'q, 10 yarim. Qaytdimi? Ha. Bozor necha qildi? Bermadingiz. 6250. 6250 ko'rdi, berilmadi. Yili necha buni? 2018. 2018. Telefon nomer aytasizmi? 4845 91. 91lik 408 45 65. Mana. Egalardan. Akalas et sotilim qaytdim, yaxshimiz. Nechidan qaytdi aka? 8200 ga berilmadi. Yil necha? 11. 11 telefon nomer aytsangiz ayting. 647-78-01. Kod nechilik? 91 bilan. Mayli aka. Mana. Sotilib qaytdim Spark'ta o. Ha, qaytdi. Nechidan qaytdi? 6-9 dan qaytdi. Yil 13 demi? 14. Mayli to'g'ri. Davay. Mana. Spark sotilim qaytdim aka. Nechidan qaytdi? 7300. Yil necha? 15. 15 mayli aka. 7300 dan qaytdi. 2015. Aka matiz sotilimi? Davay, pirajki. Pariq joram mana. Sotilim qaytdimi? Nechiga sotildi? 8200. Yil necha? 13-yil 8200 ga sotilibdi. JCV lasi etdi. Aka sotilim qaytdimi? Nechidan qaytdi? 5-7. Yil 14 demi? 15. Mayli, 15-yil. 4-7 dan qaytdi. Bu kanalı bizden kanalımıza çıkardı. Aga Spark sotilim kayıttı mı? Kayıttı mı? Neçiden kayıttı? Yili neçi? 15. yıl 8 yarımdan kayıttı. Dava sotilim kayıttı mı? Neçiden kayıttı? 8. Yili neçi? 20. yıl 8 milyon kayıttı. Damaz. Sotilim kayıttı mı arkadaşımız? Neçiden kayıttı? Yarış 48'den kayıttı. Telefonu veririz. 94-222 kuruş oldu. Yili neçi? 13. 13. yıl. Mayalı davay. Davay mayli. Aka sotilim qaytdi mı? Nechidan qaytdi? Yil necha? 12 mi nima? Volkswagen sotilim qaytdi mı aka? Qaytdi. Nechidan? 24. Yil necha? Yangi olur. 23. Mana. Mana shu shunday itga chiqib ketsin. Tanilib ketsin. Aka sotilim qaytdi mı? Nechidan qaytdi? Tezlashtiring. 4-8 ga bermadim. Yil necha? 13. Telefon nomeringiz? 390lik. Ayting. 339-0088. Mana shu telefon nomeringizga aloqa chiqasizlar. Sotilim qaytdi mi aka? Yo'q, sotilmadi. Nechidan qaytdi? 9200 deyapmiz. Yil necha? Yil 13. 13 mayli aka. 13-yil 9200 aytilayotgan ekan. Aga sotilib qaytdi mı? Qaytdi. Nechidan qaytdi? 4 yarimdan. Yili necha? 10. Telefon nomeringiz? 93. Ayting. 682. Aha. 82. Mana shu telefon nomeringizga aloqa chiqasizlar. Davay, mayli, salomat bo'ling. Xo'p. Sotilib qaytdi mı aka? Nechidan? Mayli. Xo'p, Gentra'dan so'raymiz. Sotilib qaytdi mı aka? Qaytdi. Nechidan qaytdi? 1800'dan qaytdi. Yili necha? 15 avtomat. Telefon nomeringiz? 90'lik. Ayting. 513 87 87. Mana shu telefon nomeringizga aloqa chiqasizlar. Davay, salomat bo'linglar, ishlarga omad.